assalomu al arabiyyatun... As alaykum xush kelibsiz siz istayotgan tilda erkin gaplasha olishni istaysizmi bizning tavsiyalarimiz siz, Biz siz uchun foydali bo'ladi inshaalloh birinchidan niyatni to'g'irlab xolis olloh uchun o'rganish duo qilib foydali ilm so'rash ikkinchidan har kuni o'sha tilda yangi so'z va iboralarni yod olish uchinchidan o'sha tildagi matnlarni tinglash tarjima qilish ovoz chiqazib o'qish to'rtinchidan taqlidni oshirish uyalmaslik xatodan qo'rqmaslik unutmang uyalish va kibr ilm olish yo'lini to'suvchi omillardandir beshinchidan tezroq ravon gaplashishni xohlasangiz grammatik qoidalarga berilib ketmang to'g'ri mohir tarjimon bo'lish uchun grammatik qoidalar muhim ularni astalik bilan o'rgansa bo'ladi axir maqsadingiz tezroq tushunib gaplasha olishingizdaku shunday emasmi zero o'sha til sohiblari tug'ilishi bilanoq grammatik qoidalardan boshlashmagan ular eshitishgan qaytarishgan odatlanishgan natijada ravon gapirishlik ila katta bo'lishgan maqsadingiz sariolg'a alloh oson va xayrli qilsin